Bol mu kendi yaptınız? Yok. Yok ya. Ne çiğdi o zaman? Sakiz kanka. Sakiz kanka anladın. Ovalıyız mı? Ovalı. Ha? Ne sana ne? Gürgüt'te kartan üstüye koyamam. Yaxşıla barab durayım. Gürgüt'e karab kötü arılırsam Gürgüt havayı kötü arılır. Gördünüz mü? Hucala. Yaxşıla barayım bana. İpi yok ta gidelim. Oğaz yine teşik hasıl kılamız bana. Bu kızıl romalcağını yaşıramız. Görüyor musunuz lan? Kare. Suf kuf dup ait var ince suf kuf dup. Suf kuf dup aitsiz romalca gayet bula. Gördünüz mü? Gayet bula. Yaxşılab qarab turing, havodan olamiz. Ro'molchani yana havodan olamiz. Suf kuf deb aytamiz. Suf kuf deb aytsak, bizning ro'molchamiz yana paydo bo'ladi. 9 chillikni yaxshilab qarang. Shunday qilsak 9 chillik 8 qarg'a bo'lib qoladi. Qanday qilib? Orqasida hech narsa yo'q. Yaxshilab teshirib ko'ring. Hop, peshonasida turibdi. Ko'cha fokuslarini navbatdagi yangi sonini tomosha qilyapsiz. Umid Fokus TV kanalini kuzatib boryapsiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana men ajoyib ko'cha fokuslari haqida gaplashamiz. Ya'ni ko'cha fokuslarini, yangilarini sizlarga sekretlarini o'rgatib, sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Agar kanalda birinchi marotaba bo'lsangiz, like, podpiska, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying, chunki yangi videolar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Ko'cha fokuslarini tomosha qilamiz. Fokuslardan so'ng ularni qanday bajarilishini birgalikda o'rganamiz. Boshladik. Hozir biz bu ajoyib bir fokus taqdim etamiz. Tomoshabinlarimiz oddiy tomoshabinlar emas, ya'ni ular mahalla ko'ydi bolalari, bir-biriga yoki begona deb o'ylayotganlar uchun ajoyib gap aytmoqchiman. Bular hammasi aka-ukalar, bitta oilani farzandi, 11 farzand. 11 farzand. 11 farzandli oilaning xonadonida mehmonmiz hozir. Endi buni tekshirib ko'ringlar. Nima qanaqa material ekan u? Oddiy material, qarang, ro'molchaga mana ozgina teshik hosil qilamiz, mana bu qizil ro'molchani yashiramiz. Ko'ryapsizlar? Qarang. Suf kuf deb aytvoringchi, suf kuf deb. Suf kuf. Suf kuf deb aytsiz, ro'molcha g'oyib bo'ladi. Ko'rdingizmi? Teshikchaga solib, yaxshilab qarang. Fokus o'xshamay qoladi. Suf kuf deb aytishimiz kerak. Suf kuf. Suf kuf. Suf kuf deb aytsak, g'oyib bo'ladi. Yaxshilab qarang. Sizni quloqingizdan olamiz, bu yerga solamiz, yana sizni quloqingizdan olamiz, bu yerga solamiz. Suf kuf deboringchi. Suf kuf desak, bizning ro'molchamiz yana paydo bo'ladi. Sizlarmi mana? Ro'molchani olib tekshirib ko'ringchi, ro'molchada nima bor ekan? Teshigi yo'qmi? Teshigi yo'qmi? Yaxshilab qarab turing, havodan olamiz. Ro'molchani yana havodan olamiz. Suf kuf deb aytamiz. Suf kuf. Suf kuf deb aytsak, bizning ro'molchamiz yana paydo bo'ladi. Ko'ryapti? Zo'r, malatiz. Ushbu tomosha qilingan fokusimiz menimcha sizga yoqdi. Sababi juda ham qiziqarli, effekti juda ham kuchli fokus. Agar fokus sizga biroz bo'lsa-da yoqsa, bitta like bosib videoni qo'llab-quvvatlab olasiz. Sababi fokus sekretini ko'rsataman. Mana o'sha ro'molcha bizga kerak bo'ladi. Bitta ro'molcha kerak bo'ladi va fokuschilar uchun yasalgan maxsus panja. E'tibor beringman. Panja. Bu panja maxsus fokuschilar uchun yasalgan rekvizit hisoblanadi. Bu panjani fokus ko'rsatishdan oldin men mana bunday qilib bosh barmog'imga taqib olaman. Va bu panja bilan birga qizil ro'molcha ham birga bo'ladi, komplekt. Qizil ro'molchani tomoshabinga beraman yoki cho'ntagimga solib turaman. Men o'zimni ro'molchami yoki tomoshabin ro'molchasini mana bunday tutaman.
Mana bunday. Bu panja ro'molcha ortida turibdi. E'tibor bering, panjani mana bu qismi sezilib qolmasligi uchun men panjadan mohirona foydalanyapman. Ham ro'molchani tutyapman, ham panjani bekitayapman. Orqasini ko'rsataman, hech narsa yo'q. Bu chap qo'limni mana bunday tutamanda, ro'molchani o'rtasiga qo'yaman va bu ko'rsatkich barmoq bilan teshikcha chuqurcha hosil qilaman. Panjani mana shu holatda yechib olaman, mana bunday qilib. Ichkaroqqa yetsiz, chuqurroqqa yetsiz ko'rinmaydi bu. Va shu holatda men qizil ro'molchani ko'rsataman tomoshabinlarga va olib bu panja ichiga yashiraman. Bu ro'molchani materiali shulk material, ixcham kichkina bo'lib taklanib qoladi uning ichida. Va har bir barmoqni harakatlantirib, chalg'itib, panjani mana bunday qilib kiyib olaman. Hozir panja ichida ro'molcha qol. Panjani tez kiyib olamanda, yana ro'molchani mana bu chetidan tutib, ro'molchani sekin yoyib ko'rsataman. Qo'limda ham yo'q, ro'molchada teshikcha yo'q. Уже birinchi qismini ko'rsatdik, endi fokusni ikkinchi qismi, ro'molchani yana paydo qilamiz. Xuddi shu harakatlar bilan har bir barmoqlarni harakatlantirib, bosh barmoqni yana yechib olamiz panjani. Yechib olgandan so'ng suf-kuf deydi yoki biror nima deb, magetskiy pas, sehrli so'zlar yoki nimadir qilib turib, yana ro'molchani panja ichidan chiqarib olishimiz mumkin. Chiqargandan so'ng ko'rsatasiz, mana deysiz, olasizda yana bosh barmog'ingiz bilan panjani tez kiyib olasiz qo'lingizga. Ro'molchani yana joyiga solib qo'yasiz teshikchaga. Va e'tibor bering, yana ro'molchani mana bu chetidan tutamiz. Sababi buni sezib qolmaslik kerak. Buni tutamizda qizil ro'molchani olib tekshirib ko'ring deysiz. Ro'molchani oladi va siz katta ro'molchani yoyib ko'rsatasiz. Fokus sekreti mana shunaqa edi. Endi bitta savol tug'ilishi mumkin. Panjani qayerdan topamiz? Bu panjani meni Telegram kanalim bor. Bundan oldingi videolarda ham mana shunaqa rekvizitlarni sizlarga ko'rsatib, agar sizga kerak bo'lsa, sotib olishingiz mumkin deb aytgandim. Opisaniyada, video tagida opisaniyada Telegram manzilimni qoldiraman. O'sha Telegram manzilimga kirib, guruhim bor. O'sha guruhga kirib, mana shunaqa maxsus fokuschilar uchun yasalgan rekvizitlarni u yerdan sotib olishingiz mumkin. Kartalarni aralashtirib olamiz. Ko'rdingiz? Bitta karta olinchi ustidan olingan joyingizni ko'rdingizmi? Necha ekan? 9 ta. 9 qara, 9 qarani qo'yaman, qarang. 9 qarani shunday qimillatsam, namag'ishdan bo'lib qoladi. Ko'rinchi hujjat. Necha edi bu? 9 qara. 9 qarani yana joyiga qo'yaman, qarang. Shunday bitta qimillatsam, yana 9 qara bo'ladi. Ko'rdingizmi? Qarang, bitta karta ko'rsataman, mana 3 necha? Yurak. 3 yurak, 3 yurakda shunday qilsak 7 qarg'a bo'lib qoladi. Yana bir marta ko'rsataman, aralashtirib yuboraman mana kartalarni. Bitta karta ko'rsataman, nechchi? 9 chilli. 9 chilli, to'g'rimi? 9 chillini yaxshilab qarang. Shunday qilsak 9 chilli 8 qarg'a bo'lib qoladi. Orqasida hech narsa yo'q. Mana tomosha qildik, karta bilan ajoyib fokus ko'rsatdim, tryuk ko'rsatdim. Mana shu fokusni sekretini ko'rsataman. Bu fokus uchun любой koloda kerak bo'ladi. Любой kolodan ham bu fokusni ko'rsatishingiz mumkin. Ya'ni xohlagan kartalardan mana shu fokusni ko'rsata olasiz. Mana menda DBK koloda O'zbekiston sharoitida любой magazindan topishingiz mumkin. Men kolodani aralashtirib yuboraman. Mana bunday qilib va bitta kartani ko'rsataman ustidan. Mana menda 2 g'isht. Mana shu kartani ko'rsatayotgan paytim sizni butun diqqat e'tiboringiz kartaga qaratiladi. Shu kartani eslab qoling deganimda siz kartaga qarab turasiz va shu paytda men kolonani mana bunday tutaman. Ko'rsatkich barmoq tepada, o'rta nomsiz jimjiloq yon boshda turadi. Men mana shu harakat davomida buni eslab qoling degan paytimda bitta kartani barmog'im bilan mana bunday qilib suraman yonga. Bosh barmoq bilan. Suramanda va jimjiloqni mana bunday qilib kartani ostiga qo'yaman, bitta kartani ostiga. Break holat deyiladi. Mana eslab qoling deymanda, mana уже break holatni men keltirib oldim. Ikkala kolodali kartalar ustiga qo'yaman,
qontarib, ikkita karta mana qarama qarshi ravishda turibdi. Va kartani mana bu o'rta va bosh barmoq bilan tekislaymanda, ikki g'ishtin bilan uni tagidagi kartani men suraman oldiga. Mana bu bosh barmoq va bu o'rta barmoq kartani biroz ezib turadi, bosim ostida turadi va men suramanda mana orqasi chiqdi tepaga. E'tibor bering, boshqatdan ko'rsataman. Mana ikkini sizga ko'rsatamanda break holat buni ontaraman. Ontargandan so'ng tekislayman va mana bunday qilib suraman. Biroz chiqqandan so'ng karta. Bosh barmog'im bu burchakda bo'lyapti, o'rta barmoq mana bu kartani burchagida bo'lyapti. Kartani tekis tutsak mana bunday ochilib qoladi. Biroz egib ushlaymiz orqaga yoki oldiga. Egib ushlab ikki g'ishtimni ko'rsatgan paytim qo'limni mana bunday tez harakatlantirayotganimda nomsiz barmoq bilan kartani e'tibor bering, qimirlatayotganimda nomsiz barmoq bilan kartani aylantirib olaman. Menimcha tushundingiz? Mana. Mana bunday harakatlanganda mana aylantirib olaman. Va 9 ga aylangandan so'ng tezda kaloda ustiga qo'yaman. 9 ni sizga ko'rsataman, orqasini ham ko'rsatishim mumkin. Bu yerda mana dami 2 g'ishtdan adashib ketdim. 2 g'ishtdan bu yerda qop ketyapti. Bitta oling cho'pini. Ha, bitta oldi. Haqiqiymi gugurt cho'p? Sigareta yo'qmi ekan? Yo'q, haqiqiy gugurt cho'p ekan. Qarang, kartadan ham 2 ta olaman. 2 ta kartani olaman mana. Yaqroq anaqini olgin. Kartani mana o'rtasiga buni solaman. Karta. Ko'rdingizmi? Gugurtni kartani ustiga qo'yaman. Yaxshilab qarab turing. Gugurtga qarab ko'tarilsam, gugurt havoga ko'tariladi. Ko'rdingizmi? U jala. Yaxshilab qarang mana, ipi yo'q tagida ham, o'rtasiga ham o'maladiz, qo'yin. O'rtasiga solaman yana. Mana qarsilatsam qo'lim mana gugurt cho'p, mana o'maladiz. Shop tekshirib ko'ring. Mana shu siz tomosha qilgan fokusni sekretini aytaman. Bu fokusni sekreti boya aytib o'tgan panjaga o'xshash karta ham maxsus fokusniklar uchun yasalgan bo'ladi. Bu kartada yaxshilab diqqat bilan e'tibor bersangiz, kartani mana kameraga ko'rsatishga harakat qilyapman. Kartaning ustidan ingichka ko'rinmas iplar o'tgan. Mana shu iplarni hisobiga kartani ustiga gugurt cho'pni, sigaretni yoki oddiy bir qog'oz bo'lagini qo'ysak, kartani mana bunday buksak, havoga ko'tariladi gugurt. Ko'rishingiz mumkin. Mana havoga bukkan sari havoga ko'tariladi. Bu maxsus rekvizit, men videoda ko'rdingiz. Kartani mana bunday bukib turib, mana bunday qilib o'rtasiga karta soldim. Bu ip bukkanimizda buni ustidagi iplar yuqoriga tortiladi-da mana. Sizga ko'rsatishga harakat qilaman. Iplar tarang tortilgan payt men kartani mana bunday qilib solib bemalol olishim mumkin. Agar mana shu rekvizitga qiziqsangiz, mana shu fokusni siz ham qilmoqchi bo'lsangiz, opisaniyada Telegram manzilimni qoldirdim. Telegram kanalimga o'tib, mana shu narsani sotib olish imkoniyatingiz bor. Telegramdan sabachka fokus mokus 2020 deb kanalimni qidirib topishingiz ham mumkin. Bitta fokus ko'rsataman sizga, shuning uchun to'xtatdim sizni. Menda mana salfetka. Salfetkalarni ko'ringchi. Ochib oralarini ishlarsi yo'qmi ichida? Bunisini ham tesh. Salfetkalarni mana menda 3 ta, 4 ta salfetka. Mana shu 4 ta salfetkani bering. Bittasini tanlang. 2 mana 2 ta. Bunisi. Bittasini oling. Xo'p, qolganini cho'ntagimga solib turaman. Qarang. Salfetkani yirtaman. Yirtaman. Ozgina chilema. Ushlab turing. Nima bilan? Qanday bo'lyapti? Ha,
Qanday bo'ldi qoyilami? Bu to'laymi? Mana. Og'zingni yirtib turib qarang, og'zingni zo'rlab. Siz tomosha qilgan mana shu fokus ham og'izdan qanday qilib qog'oz chiqardi. Shuni sizlarga aytaman, bu fokus ham mana paketda ochib, ikkitasini ko'rsataman sizga. Maxsus fokuschilar uchun qog'oz o'ram. Bu qog'oz o'rami mana ichida komplekt, ichida bir komplektda 10 ta bo'ladi. Bu qog'oz o'ramini videoda yaxshilab e'tibor bersangiz, ko'rsangiz, qog'oz o'ramini cho'ntagimga solib qo'yamanda va salfetkalarni men o'sha fokusni tomosha qilayotgan odamga ko'rsatyapman. Bitta salfetkani tanlayapti-da, misol uchun buni tanlagandan so'ng men qolgan salfetkani cho'ntagimga solgan paytim mana shu qog'oz o'ramini qo'limga mana bunday qilib yashirib olgan. Qog'oz o'ramini olyapman-da va yirtyapman-da mana bunday qilib. Qog'oz o'ramini yirtib e'tibor bering. Qog'oz o'ramini yirtib ozginasini qog'oz o'ramini ko'rsatgan paytim mana. Qog'oz o'ramini mana salfetkani ko'rsatgan paytim uzr adashib ketdim. Orqasida turadi bu. Tezlik bilan og'zingizga buni solasiz mana. Va qog'oz uyumini qo'lingizga salfetka uyumini qo'lingizga chiqarib olasiz. Bu yerda biroz professional bo'lishingiz kerak, tez harakatlar qilishingiz kerak, bo'lmasa bu qog'oz o'ramini sezib qolishi mumkin tomoshabin. Ushbu fokus sekretini qo'ldan kelgancha sizlarga ko'rsatib berdim. Ushbu qog'oz o'ramini ham meni Telegram kanalimdan obuna bo'lib uni sotib olish imkoniyatingiz bor. Fokus Mokus 2020 deb Telegramdan qidiring yoki video ostidagi opisaniyada Telegram manzilimni yozib qoldiring. Bu fokus sekret. Bular ko'rsating kartani. Sizning kartangizni kalodani sentriga solaman. Eslab qolgizan kartangizni, qarang. Kartalarni aralashtirib yuboraman mana. Bitta karta ko'rsatadi. Ustiga bu chiqib qolish kerak sizning kartangiz. Mashinami kartangiz? Bo'lmasa, bitta kalodan tekshiringchi, kartangiz bormi ichida. Buni ham bo'shib oling. Buni ham bo'shib oling. Ichini qarab ko'ring, kartangiz bormi ekan. Yaxshiroq. Qarang, boshqatdan qarang. Bormi ekan kartangiz? Yo'q ekan. Nechchi o'zi? 8 qolgan. 8 qolganmi? Oldingizmi? Okay. Ha? Nasamanı? Qarang, bitta karta tanlangchi. Men ko'rsatmang, o'zingiz ko'rib olasiz kartani. Esingizda qoldi. Sizning kartangiz esingizda qoldi, to'g'rimi? Men sizning kartangizni bilmayman nechchilik. Qarang, kalodani men aralashtirib yuboraman. Mana bunday qilib. Bitta kartani ko'rsataman sizga. Mana shuni kartangiz. Damachilli emas-a, tekshirib ko'ringchi, ichida damachilli bormi ekan. Sizni tanlagan karta ichida bormi ekan? Ochib bir qator ko'rib oling. Nechchi edi kartangiz? 10-ta. 10-ta-da, damachilli emasmidi? Damachillikni beraman, bir qator tekshirib ko'ring ichidan. 10-ta-ni qarab ko'ring. Yo'q, yo'q, yo'q. 10-ta bormi ekan? Normal. Yo'q, 10-ta bor ekanmi? Yo'q. Ha? Yaxshilab tekshirib ko'ring. Hop, peshonasida turibdi. Mana videolarda, fokuslarda tomosha qildik. Biroz bo'lsa-da sizni kayfiyatingizni ko'targan bo'lsam, agar
sizge videolarım yokkan bulsa like basıp videonu kollab kuvvetleyin. Kanaka fokuslar ya kızıkasız, kanaka fokuslar siz üçün kızık, yani ular sekretini bilişt istesiz, komentariyaga öz fikrinizi yazıp bayon kılıp kaldırışız mümkün. Koldan gelince sizlerge video tayarlab, fokuslar sekretlerini körsattım. Endi bir iki de fokuslarda sekretini körsatmayman, çünkü hamasını sekretini açıp koysam, benimce fokuslarda kızığı kalmayın. Like basıp videonu kollab kuvvetleyin, dostlar izge jo'natin. Albatta keyingi ko'cha fokusları sonunda mana şu oldin qilgan sekreti açılmagan fokuslarımı sizlerge körsatıp berişge harakat qilaman. Umid Fokus TV kanalida bugün ko'cha fokuslarının navbatdagi sonunu tomosha qildingiz. Keyingi sonda görüşgünce hayır.